jahondagi so'nggi vaziyat. Kuz-qish mavsumida ko'pincha erkaklarda shamollashlar kuzatiladi. Prostata bezi shamollashi, adenoma va boshqa turli xil shamollash kasalliklari. Bunda esa barcha kompleks tariqasida Prostamix mahsuloti sizga yordam beradi. Prostamix mahsuloti sizni shamollashingizni oldini oladi va bartaraf etadi. Isroil Eronni AQSh bilan urushga tortmoqchi. Rossiyalik senator Aleksey Pushkovning da'vo qilishicha, Isroil hukumati Eronni AQSh bilan urushga tortish, ya'ni Eron rejimini amerikaliklar qo'lida yo'q qilish maqsadida 1-aprel dushanba kuni Damashqdagi Eron obyektiga zarba berishni buyurgan. Aleksey Pushkovning ta'kidlashicha, Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu uzoq vaqtdan beri G'arbni Eron yadro dasturini to'xtatishga chaqirgan va bu borada harakat qilishda davom etmoqda. Isroilning Damashqdagi Eron konsulligiga zarbasi hech qanday ma'noga ega emas edi. Bir narsani hisobga olmagandi. Erondan Isroilga javob raketa hujumini qo'zg'atish va AQShni Eron bilan urushga majburlash edi. Isroil, AQSh va boshqa ittifoqchilar bosimi ostida Eronning harbiy obyektlariga kattaroq zarba berishdan voz kechdi. New York Times. Zelenskiy Ukrainaning Rossiyaning iyundagi hujumiga tayyorgarligi haqida: Biz tayyorlanyapmiz. Shaxsiy tarkib tayyorlanmoqda. Jangchilarni tayyorlash davom etmoqda. Biz qurol yetkazib berishni kutmoqdamiz. Uning so'zlariga ko'ra, agar Ukraina chidamasa, Rossiya Boltiq bo'yi mamlakatlari, Polsha va Germaniyaning bir qismiga albatta bostirib kiradi. Zelenskiy NBC News kanaliga bergan intervyusida AQShning yangi yordam paketi tufayli g'alaba qozonish imkoniyatiga ega bo'lamiz dedi. Suhbatdan diqqatga sazovor joylar. Agar Amerika yordamini yetkazib berish kechiktirilsa, Ukraina ziyon ko'radi. Biz askarlar oldinga siljishi uchun yordam olishimiz kerak. AQSh armiyasi endi NATO davlatlarini himoya qilish uchun jang qilish shart emas. Buni ukrainaliklar qiladi. Bizga frontdagi odamlarni yo'qotmaslik uchun uzoq masofali qurollar kerak, dedi Ukraina rahbari. Qozog'iston TikTok ijtimoiy tarmog'iga kirishni cheklash imkoniyatini o'rganmoqda, dedi Qozog'iston madaniyat va axborot vaziri Aida Balayeva. Men hozir buni taqiqlaymiz demayapman. Biz bu masalani o'rganyapmiz. Chunki qo'shni boshqa davlatlar, biz ham ularning tajribasini o'rganamiz, dedi Balayeva. Biz kirishni cheklash masalasini ko'rib chiqishimiz kerak. Chunki biz hammamiz bunga aralashamiz. Bolalar tomosha qilmoqda va u yerda qanday so'kinishlar borligini ko'rasiz, deb tushuntirdi Madaniyat vazirligi rahbari. Avvalroq TikTok ijtimoiy tarmog'i qo'shni Qirg'izistonda ham qisman ishni to'xtatgan edi. Ukraina razvedkasi rahbari may oyining o'rtalaridan iyun oyi boshigacha Ukraina uchun qiyin davr bo'lishi haqida ogohlantirdi. Bu haqida BBC xabar beradi. Shunday bo'lsa-da, Kirill Budanov vaziyatni halokatli deb hisoblamasligini bildirdi. Uning so'zlariga ko'ra, Rossiya Ukrainaga qarshi har tomonlama hujum qiladi. Biz frontda hujumlarni kuchaytirishi va Ukrainadagi siyosiy vaziyatni beqarorlashtirishga urinish shaklida bo'ladi, deya ta'kidladi Budanov. Andrzej Duda: Polsha AQSh yadro qurolini joylashtirishga tayyor. Rossiya Kaliningrad viloyatini tobora harbiylashtirmoqda. Yaqinda u yadro qurolini Belarusga topshirdi. Agar ittifoqchilarimiz NATOning sharqiy qanot xavfsizligini mustahkamlash uchun hududimizga yadroviy qurollarni taqsimlash doirasida yadro qurolini joylashtirishga qaror qilgan bo'lsa, biz bunga tayyormiz, deb ta'kidladi Polsha rahbari. Uning ta'kidlashicha, Amerika yadro qurolini Polshada joylashtirish uzoq vaqtdan beri AQSh bilan muzokara mavzusi bo'lib kelgan. Buyuk Britaniya tashqi ishlar vaziri David Cameron dushanbaga tashrif bilan keldi. Tashrif doirasida Cameronning Tojikiston rahbari Emomali Rahmon va mamlakat tashqi ishlar vazirligi rahbari bilan uchrashuvlar rejalashtirilgan. Tomonlar ikki davlat o'rtasidagi hamkorlikning bugungi holati va istiqbollarini, mintaqaviy masalalarni muhokama qiladi. Ozarbayjon mintaqadagi xavfsizlik masalasini Rossiya ishtirokida hal etilayotgandan mamnun. Ozarbayjon rahbari Ilhom Aliyev: Mintaqaviy xavfsizlik masalasi doimiy ravishda uchrashuvlarimizning kun tartibida bo'lib, ular hal etilayotgandan mamnunmiz. Rossiya Kavkazda va kengroq mintaqaviy xavfsizlik nuqtai nazaridan fundamental davlatdir va ko'p narsa mamlakatlarimiz o'rtasidagi o'zaro hamkorlikka bog'liq, deya ta'kidladi u Rossiya rahbari Vladimir Putin bilan uchrashuvda. Biz ishonch, hamkorlikni mustahkamlashga
va barcha muammolarni o'zaro hamkorlik va o'zaro manfaatlar ruhida hal qilishga qaratilganmiz, deya qo'shimcha qildi Aliyev. AQSh va Filippin 16 ming harbiy xizmatchi ishtirokidagi qo'shma mashg'ulotlarni boshladi. NATO o'z jangovar bo'linmalarini Ukrainaga yuborishni rejalashtirmaydi, dedi NATO bosh kotibi.